Mana Matiz so'raganlar 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Oddiy prostoy MX pozitsiyadagi. Yoqsinlardan ko'rinishini mana ko'rib turamiz. Ha, yaxshi mana motor holatlari hammasini ko'rinishlari. Propandan benzin. Propandan benzinda ham yuradi deyapti mashinani. Yumshoq balonlar taqilgan, balon holati normal sustenada turibdi. Prosto varianti hamda mana poligamiz ham, chexolimiz ham yo'q, bar ham yo'q. Audio sistemalar mana ko'rib turamiz akalar, yurgani 91 000 kilometri 91.990 necha? 92.000 ekan yurgani. Xo'p. Shunga yo'q. Yon qismlarining ko'rinishini ko'rsak. Xo'p, yon qismlari mana orqa taraflari bilan normal. Orqada nima ekan bu? Tabletka propan shekilli. Uzr aka. Xo'p. Mana yonlaridan ko'rinishlari. Kraskalar haqida hozir ma'lumot olamiz. Kalit o'zingizdami? Orqasini ham bir ochsangiz. Orqasini ochguncha bir ko'rik, yon taraflari bilan ko'rsatib o'ramiz normal qilib. Tabletkami propan? Tabletka propan. Hani so'ma. Mana tabletka propan o'rnatilgan, choklarida chirigan joylari yo'q. Kraskasi qanday ekan buni? Kraska petnalari bor. Petnalari bor, a? Udari yo'q, kraska bo'lmagan. Qayerning mashinasi bu? Denovda o'ziniki. Narxini qancha aytib tursiz? 35 deyapsiz. 35 aytib tursiz. Bermaganingiz bo'lganmi? Qanchaga bermagansiz? 30.5. 30.5ga bermay turibsiz. Variantga kelishsa bo'ladimi? Variantga ham kelishaveradi. Eng kami qancha puli bor odam bo'lsa, variantga kelishaverasiz. 20, 25, 20. Eng kam ish qilib 20 million puli bor odamga qolgan variantga kelishda ham bo'laveradi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying unda. 91lik. 573 797 797 79 97 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin akalar. Mana yana Matiz so'ragan akalarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan MX pozitsiyadagi Matiz avtomashinasi. Propanlar yaqinda o'rnatilgan deyapti, shu paytgacha benzinda yurgan avtomashinasi. Rullar gidravlika, konditsioner hammasi bor. Ну, mashina hammasi ishlaydi, konditsionerlari ham tayyor holatda, ish holatda. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan, yangi balonlar hammasi. Tashqi ko'rinishda, ha, aytguncha zavodsiz-ku, mana shoxlari bilan birgalikda qo'yilmagan o'zi zavoddan kelgan shoxlari bilan. Hop, poligimiz bor, chexolimiz, chexolimiz yo'q ekan, barimiz ham yo'q. Audio sistemalarimiz ko'rinishini ko'rib turibmiz, yurgani 170 000 kilometrni tashkil etyapti. Salon ichki qismida boshqa qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Oynalarni tushirib qilinishi elektroprividda orqa tomoniga qo'lda hisoblanadi. Ya'ni ruchnoy kraskalari top toza bir tomchi ham kraskasi yo'q deb ma'lumot berishyapti orqa taraflari. Xo'p. Mana yon qismidan bitta ko'rdik. Bu yon qismidan ham bitta ko'rsatib o'rsak, mana bu yon qismlaridan ko'rinishi mashinani. Tabletka propanmi ekan bu aka? Tabletka propanmi ekan? Propan tabletka. 4 ta balon ham yangi qo'yilgan. Shundaymi? 4 ta balon ham yangi qo'yilgan. Qayerning mashinasi? Oltin soydagi super konditsioner variantidan deysha mana. Hammasi bor. Hammasi bor. Ish qilib, kamchiligi yo'q hech qayerda hozir. Motor, patr hech qayerda kamchiligi yo'q. Oladi minadi. Oladi minadigan mashina. 91lik. Narxini aytingda birinchi. Ha, narxini. Qancha aytib turibsiz? Narxini 35 deyman. 35 aytasiz. Savdo bo'ldimi? 30 qilda bermadi. Variantchi? Varianti yo'q. Faqat naqdga. Bir oy, bir yarim oy, 2 oygacha beraman. Ha, yetmay qolganmi? Aha, yaxshi. Telefon raqamingizni aytingizmi? 91lik. 91 kodi bilan. 577. 577. 9551. 9551 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Unisi ham siznikida. VAZ 2107 so'ragan akalarimizga bozorga kira olmay qolgan ekan akamiz. 2008-yilda ishlab chiqarilgan VAZ 2107. Motorda qanday o'zgartirish? Hammasi o'zinikimi, hech narsa o'zgartirmaganmisiz? Hammasi o'zinikimi? Elektr motor.
Injektor motor hammasi o'ziniki. Yumshoq balonlar taqilgan, balon holatlari normal, yangidek turibdi. Eshik afsha qismlari mana ko'rib turibmiz. Eshiklar oynalari mana elektron prioritet ko'tarib yaqildi. Aha, yo'q, prosta ko'rsatyapman. Yaqilinadi. Xo'p, bu yerda poligimiz bor, chiholimiz bor, bar o'rnatilgan audio sistemalar Pioneer magnitofonlari bilan birgalikda yurgani 6160 61669 km tashkil etyapti. Video registratorimiz bor, Magicar bor. Xo'p, antiradarlar bor. Bu yerda yana menimcha aytiladi. Oynalari ham maxsus ekan. Shumka bor polnosti. Orqa qismida mana ki ko'rishni ko'r, orqalari ham xuddi shunday oynalari knopkada ko'tarilib tushiriladi. Pioneer kolonkalar mana ki. Kolonkalar ham Pioneer. Normal sistemadagi turgan mashina. Nimada yuribdi ekan bu? Metanda yuribdi-a? Metanda yuribdi deyishyapti mana yon taraflardan ham bitta ko'rsatib qo'yaylik mana. Metanda yurgan mashina mana. Temir metan gaz balonlari o'rnatilgan. Choklari mana chirimagan. 80 talik bu. 80 talik temir metan o'rnatilgan, choklari chirishlari yo'q. Kraska qanday? Yubka sepilgan ustidan. Qayerning mashinasi? Sho'rchinik. Sho'rchinik. Narxi? 32. 32 aytasiz. Bugun savdo bo'ldimi? 26 ga bermagansiz. Variant bor? Variant bor. Kelsa kelishda bo'laveradi. Qancha? 15-20 puli bor odam bo'ladimi? Gaplashamiz-da. Gaplashsa bo'laveradi. Shu 15-20 million puli bor odam qo'ng'iroq qilsa gaplashsa bo'ladi, to'g'rimi? Telefon raqamingiz? 97-lik. 193. 78-78 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Bemalol mana. Mashinani yana yon tarafdan bitta ko'rsang, mana shu mashina uchun. Variantga ham kelishaveradi. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi MX pozitsiyada. Xo'p, metan yuradi ekan, 65 talik metan gaz balon o'rnatilgan, rulla gidravlika, konditsioner yo'q, pollyuks variantida. Xo'p, balon holatiga kelsak, balonlar yumshoq, degani yangi balonlar. 4tasi yangi qo'yilgan, ha? 4tasi yangi qo'yilgan yumshoq balonlar taqilgan. Salonchi ko'rinishiga kelsak, poligimiz ham bor, chiholimiz normal, yangigina chiholda qo'yilgan ekan. Barlarimiz o'rnatilmagan, audio sistemalarimizning ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Yurgani 270 ming km tashkil etyapti. Salonda torpedadan ustiga mana bunaqa chiqalo qo'yilgan, normalni qilib qo'yildi. Qo'shimcha boshqa o'zgartirishlar kiritilmagan. Yaxshi. Mana shumkalar bo'lmagan, orqasidan ko'rinib turibmiz. Har doim kerak. Orqasi ruchnay, oldi elektr privod. Elektr, ya'ni knopka bilan ko'tariladi. Mana yon qismlaridan ko'rib turibmiz. Menimcha kraskalari toza bo'lsa kerak. Normal mashina. Damaslarda ham qo'ying. Hozir olamiz aka, damaslarda ham. Kraskasi qanday aka buni? Kraskalari toza. Bir tomchi ham kraskasi yo'q. Hozir chiqa yerda kamchilik yo'qmi? Motor, xaddovi hech qay. Hamma joyi toza, zo'r. Minishga tayyor mashinada. Qancha aytgansiz? 40 deyapsiz, kelishib beramiz. 40 aytilib turibdi. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lyapti, 35gacha savdo bo'ldi. 35gacha bermay turibsiz. Variantga berasizmi uni? 30lar bo'lsa, ularni ham beramiz. Ha, boshidan 30 lar. Ha, 20 25lar bo'lsa-chi boshidan. Yo'q, 30lar bo'lsa. Eng kami 30lar bo'lsa, boshidan qolgan variantga kelishda bo'laveradi. Qayer mashinasi edi? Termiziki. Termiziki. Telefon raqamingiz? 90lik. 90 kodi bilan. 266 566 53 68 raqamlari. Bu ikkinchisi endi, bu ham xuddi shunday 2009-yilda ishlab chiqarilgan, shu MX Fiesta rulla gidravlika, konditsionerlar hamma narsa ishlaydi va bu metanda yuradi. Metanlar xuddi shunday tabletka propan, tabletka propanda yuradi. Metanda badal etmoq uzr, tabletka propan. Ну, mana bunisi qanday bo'lsa, Deno mashina bozori ekan. Bunisi qanday bo'lsa, bunisi ham xuddi shunday. Xo'p, balon eksak, buni ham balonni shunday sustenada turibdi. Yurida prosta bunda nikl o'rnatilganiga qo'shnilarni poligi bor-a? Poligi bor, chexol bor. Barchi barlar yo'q. Ha, bari yo'q ekan. Yurganini bitta ko'raylik. 88 ming yurgan ekan. Bu kamroq yurgan ekan, unisiga qaraganda. Tarpidan ustiga aniq chexollar qo'yib qo'yilgan. O'zining chexoli ham normal ekan. Yaxshi. Yopaylikmi? Shunka bor ekan u. Shunka degan, mana yo'q. Orqa taraflar ko'rinishi. Xo'p. Yaxshi. Telefonmi? Ayli ver. Shunga bo'lgan ekan. Yaxshi, mana yon qismlaridan ko'rib turamiz akalar. Mana bu taraflaridan ko'rinishlari. Kraskalari toza deyshayapti.
Kraskasat toza bu ancha. Amaki bu kraskas tozami bu? Kraskalar toza. Qancha aytasiz narxini? 35 aytilyapti. Bermagan narxingiz bo'ldimi? 29 qildi. 29 qildi bermadingiz. Variantigacha kelishasizmi? Ko'pida bir oygacha. Ha, ko'pida bir oygacha yetmay qolganmi? Bir oygacha variantga ham kelishib ular. Qayerdan mashinasiz? Bu nimaniki? Oltinsoyniki. Oltinsoyniki. Ha, u Oltinsoy dedi, buni bilan. Bu Qizirg'da kelgan. Ha, bu Qizirg'da mashinasi. Telefon raqami? 263 263 0731 0731 90 nechilik? 94lik. 94 kodi bilan. Mana mashina. Abdulla Polvon deb qoraqlasizlarga kela mana ko'rinishlarni ko'rib turamiz. Masalan, egasini topadi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan eng oxirgi variantidan, Matiz eng oxirgi chiqarilganlaridan prosta varianti, eng prosta variantidan mana ikki ko'rib turamiz, eng oxirgi chiqqan Matizlardan. Balonlar yumshoq balonlar taqilganlar, Malisa stilida turibdi balonlari. Tashqi ko'rinishidan normal, ichki ko'rinishiga keladigan bo'lsak, mana oynalar ham shu qo'lda ko'tarilib tushiriladi. Poligimiz ham bor, hech xolimiz yo'q. Bar o'rnatilmagan audio sistemalarimiz mana o'ziniki. Yurgani 31 000 km tashkil etyapti. Yangi turgan mashina. Oxirgi varianti. Aha bo'ldi, hozir ko'rsataman. Orqalarni bitta-bitta ko'rsatib ketyapman mana. Hamma tomon normal turdi. Orqada ham xuddi shunday. Poligimiz bor, xolimiz yo'q. Yon qismlarini mana ko'rinishini ko'rib turibmiz. Benzindami bu? Benzin zapaslari qurilmagan. Bu hali benzin deyuriz. Mana zapaskalar hali joyidan tushmagan ham mashinani. Normalni yangi turibdi. Kraskalar polni toza, shunday? Yurgani 30 000 yurgan. 30 000, uni ko'rdim. Kraskalar toza, ya? Top toza. Kraskalar top toza. Bu qayerdiki? Termiz. Bu ham termizniki. Narxini bu qancha aytasiz? 50 deyapsiz kelishamiz. 50 ga aytilyapti. Oxirgi variantda endi mana. 43 savdo bilan bermay. 43 savdo bilan bermay turibsiz. Variantgacha bu aka. Qirqlarini 40ni bersa qolgan yetmagan. Ha, hozirroq yetmaganini kutib turishadi. Telefon raqam? 90lik. 90 kodi bilan. 266. 266. 5368. 5368 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasiz. Matiz Best yo'rag'iga 2011-yilda ishlab chiqarilgan Matiz Best avtomashinasi. Propanda va benzinda yuradi. Kapotdagini ochib ko'rsatayotmaymiz. Xo'p. Aytadigan bo'lsak, balonlar yumshoq balonlar taqilgan. Normal sistemada turibdi. Xo'p, super variantidan oynalar hammasi to'rtalasi ham elektroprivodda. Xo'p, poliglarimiz bor, chexolimiz ham bor, bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishini ko'rib turibmiz. Yurgani 161 000 km tashkil etyapti. Ha, yaxshi, oldir shunga bormi ekan? Biz ko'ramiz. Aha, bo'ldi, nomer tushirmaymiz. Shunga bor uncha-muncha. Parda taqilgan oynalarga orqa qismlarini ko'rinishini mana ko'rib turibmiz. Normal shexollari ham orqasidan hammasi o'zi ham normal sistemada. Yon qismidan ko'rinishini bitta ko'rsatamiz, nomerlarni ko'rsatmay. Bunday ko'tarib ketamiz yana. Bir taraflardan ham bitta ko'rsatsak, yon tarafidan. Mana mashinani ko'tarib. Kraskasi qanday ekan buni aka? Petnolar bor. Petnosi bor? Qayerda? Krilli ichida, oldida. Oldi tarafda, ya? Oldi, chap krillida petnosi bor. Qolgani toza. Qayerni mashinasi? Termiz shahriniki. Narxini qancha aytib tursiz? 8 deyapmiz, 32,5 bo'lib qoldi savdosi, bermayapmiz. 38 aytib tursiz, 32,5 ga bermay turibsiz. Variantgacha buni? Variant ko'ramiz, vaziyatiga qarab gaplashamiz, puliga qarab. Ha, misol ko'proq bo'lsa, bir oy qarzgacha bera olamiz. Ha, yo'q, misol uchun aytayotganim bir 2,5 ming dollar puli bor odamlar bo'lsa, bo'lsa, bir oy qarzga beramiz. Qolgan bir oylarga topib bera olsa, aha, kelishsa bo'laveradi. Yaxshi, telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99lik. 99lik. 422. 422. 0286. 0286. Shavkat. Ismlari Shavkat akamiz, bemalol qo'ng'iroq qilib gaplashishlaringiz mumkin. So'ragan akalarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz. Motor hadoya hammasiga javob. Rulla gidravlika, propanmi, metanmi? Metan. Metan 65talik. 65talik metan gaz balonlar ustunlikka qilingan. Balonlar yumshoqgina yangi gaz balonlar gaz balon deyapman. Oddiy hammasi yumshoq balonlar taqilgan yangi ko'rinishda. Super variantidan ekan. Poliklarimiz bor, shexolimiz bor, bar o'rnatilmagan audio sistemasi ko'rishini ko'rib turibsiz. Aha, magnitofonlar hammasi zo'r ishlaydi. 203 000 km. 203 000 yurgan Magicar bor. Magicar bor. 203 000 yurgan Magicar pulti o'rnatilgan, shunga bo'lmagan.
Orqa qismdan ko'rinishini ko'rib turibmiz akalar. Kraska faqat chap o'ng qo'lda kirlarda bor. O'ng taraf kirlarda aha. Getno bor. Getno bor. Mana metan gaz ballonlari ustunlikka qilingan. O'ng taraf mana orqa kirlarda ya? Oldi kirlarda. Oldi kirlarda. O'ng taraf oldi kirlarda. Mana bu yerda hozirgina petno bor deyapman mana. Ko'rinyapti uncha. Bu yerda ozgina petnosi bor ekan. Nu tak qolgan joyi toza deb ma'lumot berishyapti. Qolgan joyi top toza ya? Hamma joyi. Qayerning mashinasiz bu? Termiz shahar. Termiz shahar nega? Kraska boshqa joydan toza dedi. Xadoy poda hamma tomon normal. Boshqa joyda kamchilik yo'q. Yo'q, faqat minish kerak. Aha, narxini qancha aytgansiz bunga? 39 million deganman. Aha. 37 million bo'lsa beraman. 37 bo'lsa beraman deb turibsiz. 36 milliondan oshib qoldi. 36.5 million bor hisoblar. Aha. Bermay turibsiz. Variantgacha? Variantga yo'q. Variantga faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91lik 981 781 7141. 7141 raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin.